Taftish o'z axborot agentligiga Buxoro viloyatida istiqomat qiluvchi bir necha fuqarolardan murojaat arizasi kelib tushgan bo'lib, murojaatda ba'zi bir xususiy klinikalar sohaga oid mavjud qonunchilik hujjatlari talablarini qo'pol ravishda buzgan holda faoliyat olib borayotganligi va buning oqibatida davlat va jamiyat manfaatlariga ancha miqdorda zarar yetkazilayotganligi haqida so'z yuritilgan. Ushbu holatlar qay darajada haqiqatga to'g'ri kelishi yo kelmasligi yuzasidan taftish o'zining jurnalistik tekshiruvlarini olib bordi. Sog'liqni saqlash sohasida xususiy sektorni rivojlantirishga har tomonlama ko'maklashishni kuchaytirish, xususiy tibbiyot muassasalarining aholiga yuqori texnologiyali sifatli tibbiy xizmatlar ko'rsatishi uchun zarur shart-sharoitlar allaqachon yaratilgan. Hamda bu tizim jadallik bilan davom etmoqda. Lekin bugun biz sizga taqdim qiladigan o'rganishlar dinni biroz xiralashi tabiiy. Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida inson salomatligini biznesga aylantirib yuborgan G'ijduvon Unimed diagnostik mas'uliyati cheklangan jamiyat haqida so'z yuritamiz. Bir vaqtning o'zida G'ijduvon Unimed diagnostik mas'uliyati cheklangan jamiyat ta'sischisi va rahbari hamda Shayx Umar mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari bo'lgan Haydarov Azizbek Hakim o'g'li o'zining aholiga pullik tibbiy xizmat ko'rsatish yo'nalishidagi tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish chog'ida sohaga oid qonun va qonun osti hujjatlarining talablarini qo'pol ravishda buzib kelayotganligi va bu bemorlarning haqli ravishda e'tirozlarga sabab bo'layotgan omillar haqida to'xtalsak. Haydarov Azizbek Hakim o'g'li aksiyadorlik tijorat Xalq banki G'ijduvon tumani filialidan xorijda ishlab chiqarilgan yangi va umuman ishlatilmagan MSKT va MRT kabi tibbiy uskunalarni olib kelish maqsadida 189,000 AQSh dollari miqdoridagi kredit mablag'larini o'z rahbarligi ostidagi Shayx Umar mas'uliyati cheklangan jamiyat nomiga rasmiylashtirib olib, aslida yuqoridagi tibbiy uskunalarning ancha vaqt davomida ishlatilgan va ishlab chiqarilgan yili eski bo'lganlarini xarid qilib, go'yoki xorij davlatidan yangi olib kelindi deb tegishli hujjatlarni rasmiylashtirishga erishganligi, yuqoridagi harakatlari orqali olib kelishga erishgan MSKT va MRT kabi tibbiy uskunalarni Shayx Umar mas'uliyati cheklangan jamiyat nomiga rasmiylashtirilgan bank kreditlari hisobiga olib kelgan bo'lsa-da, ushbu korxona orqali emas, o'zi ta'sischi va rahbar bo'lgan G'ijduvon tumani Fayzulla Xo'jayev ko'chasi 114 uyda faoliyat olib borayotgan, aslida davlat ro'yxatidan o'tgan manzili G'ijduvon tumani O'zbekiston ko'chasi 125 uy bo'lgan G'ijduvon Unimed diagnostik mas'uliyati cheklangan jamiyat orqali aholiga sifatsiz tibbiy xizmat ko'rsatishni boshlagan va hozirgi kunda ham shu zaylda davom etib, Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan Shayx Umar mas'uliyati cheklangan jamiyatning faqatgina MSKT tibbiy uskuna orqali aholiga tibbiy xizmat ko'rsatishi litsenziyalangan bo'lishiga qaramasdan, qonunga xilof ravishda litsenziyalanmagan faoliyat turi MRT kabi tibbiy uskunasi orqali ham aholiga sifatsiz pullik tibbiy xizmat ko'rsatib, jumladan fuqaro Firuza Yusupova va Dilfuza Berdiyevalarni MRT ko'rigidan o'tkazib, umurtqa pog'onasi churrasi bo'lmasa ham umurtqa pog'onasi churrasi bor deb fuqaro Sanat Davronov, Ro'zi Shodmonov va Shuhrat Jo'raqulovlarni MSKT ko'rigidan o'tkazib, singan sohasini sinmagan deb umuman noto'g'ri tashxislar qo'yib, inson sog'lig'iga xavf solishi mumkin bo'lgan xulosalarni berayotganligi, ko'rsatilayotgan ushbu tibbiy xizmatlar uchun fuqarolarga umuman kassa cheki bermay kelayotganligi, o'zining litsenziyalanmagan noqonuniy faoliyatini xaspo'shlash va uning rahbarligi ostidagi Shayx Umar mas'uliyati cheklangan jamiyatga O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan faqatgina MSKT ixtisosligi bo'yicha berilgan litsenziyaning bekor qilinmasligiga erishish maqsadida ushbu mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli bo'lgan MSKT va MRT kabi tibbiy uskunalar bilan aholiga sifatsiz pullik tibbiy xizmat ko'rsatishni maxsus litsenziyaga ega bo'lmagan G'ijduvon Unimed diagnostik mas'uliyati cheklangan jamiyat orqali yo'lga qo'yib olinganligi, ushbu harakati uchun muqaddam O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining buyrug'iga asosan bazaviy hisoblash miqdorining 300 barobari, ya'ni 102 million so'm miqdorida jarima jazosi tayinlangan bo'lishiga qaramasdan, bu harakatlarni davom ettirib, 2024 yil 3 may kuni fuqaro Dilfuza Berdiyevani va 2024 yil 20 may kuni fuqaro Shodmonov Ro'zini MRT ko'rigidan o'tkazib, maxsus litsenziyaga ega bo'lmagan noqonuniy faoliyat turi bilan xizmat ko'rsatishda davom
davom etayotganligi, ko'rsatilayotgan xizmatlarning maxsus reklama afishasida o'zida mavjud MRT tibbiy uskunasi modelini 1.5 Tesla deb ko'rsatib turib, aslida 0.4 Tesla modellik apparat bilan xizmat ko'rsatish orqali fuqarolarni aldab kelayotganligi, bu borada fuqarolar tomonidan Buxoro viloyati Sog'liqni saqlash boshqarmasi va G'ijduvon tumani prokuraturasiga qilingan murojaatlar qonuniy ko'rib chiqilmaganligi, Haydarov Azizbek Hakim o'g'lining noqonuniy tadbirkorlik faoliyatiga nuqta qo'yilmasdan unga nisbatan qonuniy chora ko'rilmay kelayotganligi aniqlandi. Taftish UZ axborot agentligi yuqoridagi holatlar bo'yicha Buxoro viloyati Sog'liqni saqlash boshqarmasi va G'ijduvon tumani prokuraturasidan tayinli javob yoki yetarli ma'lumot ola olmadi. Quyida o'zingiz ham buning guvohi bo'lishingiz mumkin. Qaysidir murojaat masalasi bo'yicha. Endi hozir bu yerda masalan murojaatimiz bor, mazmuni bilan masalan men o'qitirishim mumkin. Endi murojaatchini o'zi talab qilgani uchun o'sha axborot olish kafolatlar va erkinligi to'g'risida qonunimiz 10-moddasi bor. Unga asosan ommaviy axborot vositalariga murojaat qilgan shaxslar agar ular talab etgan bo'lsa, ular shaxs to'g'risidagi ma'lumotlar sizga murojaat qilgan. Ha, taftishga. Tushunaydi. Ular masalan sud orqali keyin oshkor etilishi mumkin agar ikkinchi tomonga talab bo'ladigan bo'lsa. Aka, bu yerda masala shunaqa bo'lyaptiki, nimaga bu Shayx Umar o'zining nomiga o'sha faqat MSKTga litsenziya olgan Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan. Lekin u o'sha yildan boshlab MSKT bilan bir qatorda MRTni ham ishlatishni boshlaydi. MRTni ham ishlatishni boshlaydi. Ha. Keyin buni bu bo'yicha murojaat tushadida Anvar aka ko'ra, Mavlon Anvar aka bor ekanlar sizlarga xususiy sektor bo'yicha. Bu kishi ko'rib chiqariladi, o'sha hujjat tayyorlab beradilar, o'shanga asosan, ya'niki bezlitsiya faoliyat yuritgani uchun Shayx Umar emas, o'sha odamga tegishli bo'lgan, ya'ni Haydarov Azizbek Hakim o'g'liga tegishli bo'lgan ikkinchi mas'uliyat cheklangan jamiyati umuman daxli yo'q. Mas'uliyat cheklangan jamiyati jarimaga tortiladi. Bu kishi tayyorlab beradigan hujjatlar bo'yicha Sog'liqni saqlash vazirligining buyrug'iga asosan ikkinchi mas'uliyat cheklangan jamiyati, ya'niki 1.2 million so'm miqdorida jarimaga tortilgan. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sababi jarimaga tortgan Minzrafmi? Ha, vazirlikmi? Ha, Sog'liqni saqlash o'sha vazirligi tomonidan tortilgan jarimaga. Lekin masalani Anvarga ko'rib chiqqan ekanlar. Buyruqlarni ham oldik buni. Sog'liq hozir elektronda bor. Sog'liqni saqlash vazirligining buyrug'ini. Bu yerda birinchi masala Anvar aka bilan gaplashiladigan masala shu birinchisi sababi nima uchun bu o'zi Shayx Umar xizmat ko'rsatyapti-yu, lekin nima uchun Haydarov Azizbek Hakim o'g'lining ikkinchi firmasini u kishi hujjat qilib yurib jarimaga tortiryapti. Ikkinchi firma ikkinchi firma G'ijduvon Unimed Clinical. Umuman daxli yo'q buni. Prosta rahbari bitta. Tamom. Rahbari bitta. Lekin bankdan kredit olganda MSKT MRT apparatni Shayx Umarga deb olgan, Shayx Umarning nomiga bojxona hujjatlari ham rasmiylashtirilgan. Shayx Umar nomida turibdi. Dokumentatsiya uning nomiga. Uning nomiga. Lekin ikkinchi firmani ishtirok qilyaptilar. Bezlitsiya. Undan tashqari o'sha vrach tomonidan MSKT xulosasi berilganda, zaklyushniye berilganda noto'g'ri xulosa bergan vrach i buyruqsiz ishlayotgan bo'lgan u yerda. Buyruqsiz, buyruq yo'q. MRT'da o'tirgan doktor. Ha, buyruqsiz ishlayapti. MRT, okay, firma, vrach. Doktor o'tiribdi, buyrug'i yo'q. Ha, zaklyushniye tomonidan buyruq chiqarilmagan. Yo'q, zaklyushniye yozib beryapti lekin memorga. Ha, zaklyushniye yozib beryapti. O'sha hozirgi nima, yana qo'shimcha hozir murojaat tushgan. O'sha vrach hozir ham ishlayapti. Abdul Hakimov, Sherzodagi ekan. Abdul Hakimov Sherzod. Buxoroda ham ishlar ekan bu kishi, tibbiyot instituti nimasida, u yerda ham ishlar. Yaqinda eng nima holat, achinarli holat shunda bo'lganki, sinish yo'q deb beryaptilar-da, bu yerga kelib tushgan MSKTga bir murojaatchimiz, Shofirkon tumanidan. Xo'sh, kelib tushganda, MSKTga. Ha, o'zlari zaklyushniye beryaptilar-ki, bunda sinish yo'q, boshqa yo'q. Keyin u boryapti-da, MRT zaklyushniye. Ha. Sinish nima uchun MSKTga beradi bu? No, MSKT emas, MRT emas. Shuni keyin borib bu yoqqa ish faoliyatlarini boshlagan, u yoqqa borganda u yerda xususiydan beryaptilar-ki, mana bu joylarda yangi sinishlar bor. Mana shunaqa shunaqa deb bergan. Ikkalasi ham MSKT zaklyushniyemi? Da. Bir kishi beryapti o'shani. Bir kishi beryapti. MSKT qilyapti medinstitutda. Perilon yo'q deb, u yoqda boribdi, perilon bor deb. Bor deb beryaptilar. Bor deb beryaptilar. Bu ham u yoq deganimiz bu o'sha Umar Shayx deganingizmi? Nima edi? Shunaqa. Ha, Shayx Umar. Shayx Umar.
Endi bizga men bu masala bo'yicha Askar Soliyevich bilan gaplashib xabar berganmiz. Bilasiz, O'zbekiston Respublikasi jismoniy yuridik shaxslar murojaatlari to'g'risida qonunga asosan og'zaki elektron bizani masalan 35.1 moddasi bor. Unda bizga bergan so'rovlar og'zaki elektron yozma bo'lishi mumkin va unga 7 kun muddat ichida javob berilishi kerak edi. Anvar akaga ham bu masala bo'yicha chiqdik. Anvar akaga xabar berganmiz. Lekin hozirgi kunga qadar MRT'ni ishlatib turibdi, bezletsinizga ishlatib turibdi. Lekin sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan hech qanaqa unga nisbatan chora yoki uning noqonuniy litsenziyasi faoliyatini to'xtatish bo'yicha bemorlarga noto'g'ri zaklyuchini berayotganligi bo'yicha holatlar masalan bizda bitta emas, bir nechta. Hozir zaklyuchinalar bor qo'limizda, haqiqatdan ham noto'g'ri bergan. Bemorlar boryapti, yerda tushyapti, masalan, usinmagan deb beryapti. O'sha Abdul Hakimov tomonidan berilayotgan zaklyuchinalar. Endi MSKT'sida litsenziya bor. MRT'sida litsenziya yo'q, lekin bemorlar faoliyat yuritayapti. Bu masala bo'yicha hozir endi litsenziyani bitimi bormi sizlarda kopiyasi? Litsenziyanimi? Ma'lumotlar bitimi degan narsa bor-da. Ha, elektron ma'lumotlar bor. Anvar akani biz o'zlarimiz. Bu yerda bitta narsa ketayotgan bo'lishi mumkin. G'ayrat deysiz, g'ayrat. Bitta narsa ketayotgan bo'lishi mumkin. Bu rentgen radiologik tekshirish usuliga kiradi-da, MRT ham, MSKT ham. Может быть, bitta yedini zaklyuchini berilgan bo'lishi mumkin. Rentgen radiologik tekshirishlarga ruxsat berilgan desa agar u qo'shilib ketishi mumkin. Shu savolni sizlarga shu savolni aynan shu savolni Anvar aka bilan telefon orqali muloqot qilganda biz shunga berdik. Anvar aka, MRT'ga qanaqadir bir qonun bo'yicha yoki qanaqadir bir berilgan litsenziyasiga qo'shimcha tarzda bormi unga ruxsat deganimizda Anvar aka aytayaptilarki, ma'lumot shu sizlarda. Aytayaptilarki, yo'q, uni MRT'ga ruxsati yo'q. MRT'ga litsenziyasi ham yo'q, qanaqa ruxsati ham yo'q, chunki uni joyi talabga javob bermaydi degan fikrni bildiradilar. Lekin biz o'shanda xabar berdikki, joyi talabga javob beradigan bo'lsa, litsenziyasi ruxsat beradi. Ha, ruxsat bermagan ekan, shu joyi talabga javob bermagani uchun, lekin uni o'sha apparatlari haqiqatdan ham endi u qismini ular ko'ryapti hozir, bank bilan bog'liq, bilasiz, bank siri degan narsa bor, qismini ko'ryapti. Bu apparaturalarni ham o'sha tibbiy uskunalarni ham yangi deb eskisini olib kelib qo'ygan ekan o'zi aslida. Ya'niki yaroqsiz. Ya'ni zaklyuchinalar birontasi to'g'ri bo'lmayapti. Biz o'zimiz sinov tariqasida ham bemorni borib ko'rdik. Yangi olib kelgan apparat. Yangi emasda, yangi deb hujjati kelyapti. Lekin aslida u eski apparaturalar kelyapti-da u yerda. Yangi olib kiryapti-yu, lekin asambleya eski bu. Ha, hujjatda yangi. MRT. Ha. MRT ham, MSKT ham shunaqa bo'lyapti. O'zimiz ham bemorni masalan yuborib ko'rdik, haqiqatdan ham qani shu qanaqadir to'g'rimi shu ma'lumot kelib tushayotgan yo noto'g'rimi? Haqiqatdan ham bemor boryapti. Bemor borganda MRT xizmatini ko'rsatyapti. Kassa cheki ham bermayapti. U bo'yicha soliq qo'mitasi bilan bog'landik. Kassa cheki ham bermayapti, yo tovar cheki, xizmat cheki umuman bermayapti hech narsa. I undan tashqari zaklyuchinya beryapti. Bu zaklyuchinyani biz boshqa joyda tushirib beramiz uni o'zi fuqaroning o'zini ixtiyori bilan. U tushirib bergan zaklyuchinyasi noto'g'ri chiqyapti o'sha yana. Yana hozir yaqinda ham shunday holat. MRT tomonidan mutaxassis tomonidan berilayotgan zaklyuchinya ekspert tomonidan berilayotgan zaklyuchinyaga to'g'ri kelmaydi. Shunaqa. Кто из них прав, кто не прав? Да. Это под вопросом, наверное, Шынаха. Да? Anvar aka, noto'g'ri zaklyuchinya beryapti-ku bemorlarga. Nima chora ko'riladi bu bo'yicha keyin? Kim? Nima chora ko'riladi ularga keyin? Bu bo'yicha standart buzilganlik bo'yicha shu bo'yicha chora ko'riladi, standart buzilganlik bo'yicha sudga beriladi. Ha, u ham shu 1-2 kun shtraf turadi, 0 million standart buzilganlik bo'yicha avans bir qilib sudga beriladi. Tartiblar bo'yicha. Tushunarli, tushunarli. Agar u haqiqatdan buzgan bo'lsa, savollarimiz vazirlik standartlarini buzgan bo'lsa, shu bo'yicha u vazirlik nimaga sudga ta'rif nima qiladi? Iqtisodiy sudga quloq yotadi, qaror, moliyaviy qaror yotadi. Aka, masalan, mana shu Anvar aka, Shayx Umar mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan o'sha nima Hizdon Univet diagnostik mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari bitta ekanda Haydar Fazbek hakimi o'g'li. Hozir mana o'sha sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan masalan muqaddam 1-2 million jarimaga tortilgan litsenziyasiz MRT faoliyati bilan shug'ullangani bo'yicha-da
o'sha bo'yicha masalan hozir jarimasi o'shani undirilganmi yoki o'sha bo'yicha sud ketyapti ular? Yo'q, ham bermadi, sudga berilgan, sudga. To'lamaganligi uchun sudga beriladi, vazirlik tomonidan sud vazirligi sudga beradi. Ha. Ketdi bo'ldi, 3-iyunga qoldirildi, 3-iyunga. Uni fuqarolik undirish bo'yicha sudga, iqtisodiy sudga beriladi. Uni iqtisodiy sud G'ijduvon tumanlariga ko'ryaptimi hozir shunda? Ha, G'ijduvonlari tumanlariga ko'ryapti. Tushunarli Anvar aka. Tushunarli. Yana agar anaqa bo'ladigan bo'lsa, agar yana bu masala bo'yicha savol bo'ladigan bo'lsa, o'zingiz bilan bog'lanamiz aka. Mayli aka, charchamang. Xo'p. Taftish o'z axborot agentligi ushbu ma'lumotlarni e'lon qilish bilan bir qatorda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Soliq qo'mitasidan Haydarov Azizbek Hakim o'g'lining noqonuniy tadbirkorlik faoliyatiga qonuniy baho berilishini va uning harakatlarida litsenziyasiz faoliyat yuritish, savdo va xizmat ko'rsatish qoidalarini buzish va firibgarlik kabi jinoyat alomatlari mavjud yoki mavjud emasligi bo'yicha qonuniy to'xtamga kelishlarini so'raydi.